Yor uyiga kelin poshsha ibo bilan kelibdi. Ashulani ham chiqqan joyiga kirgizib bular. Nima qilasan aytolmasang? Janon bo'laman deb hammani kuydirasan, ya kuyganmi faqir. Qo'lim qaltirab tangani tushirib yuboraman, kim birinchi olsa o'sha o'yinni boshlaydi. Yo, aka, 5 mingtalik pul tushib qoldi. Oling, aka. Aka, tanga devdingiz-ku. Abbos! Abbos! Qanaqa Abbos? Bu yerda O'zbekiston o'ynamayapti. Men Ronaldoman axir. Eh, kayfiyatim tushib ketdi. Menga qara, qo'ylarga suv berdingmi? Esimdan chiqibdi. Ronaldo, anoni chaqirib yubor. Kimni, aka? Ana bolanimi? A, o'shani almashtiringlar, qo'ylarga suv berib kelsin. Ronaldo, nima bo'ldi? Iching qotdimi? Knizma qilamiz, ichi qotibdi. Hammani oldida knizma qilsa, voy sharmanda. Aylantirib qo'y yog'idan surib qo'ysa, ko'rmagan deb ketasan. Orqasiga ham qo'y yog'i surtinglar. Da, orqasiga. Obbo, noto'g'ri gapirib qo'ydim. Orqasiga qanday yog' surtadi? Uzr, kechiringlar. Futbol qachon o'ynaymiz? Banisi bo'lib ketdi-ku. Obbo, meni ham ichim og'riyapti, tezroq ketishim kerak. O, senga nima qildi, ayt. Aka, men ulgurmay qoldim, ichim og'rigandi. Da, tushunarli, o'yindan tashqari holat. Ronaldo nos chakib olibdi, ehtiyot bo'l. Aka, nosimni shu yerga tupurib ol, iltimos. Ey, jinnimisan, qo'yib yubor. Короче, to'pni olib xohlagan joylaringga qarab tepinglar, bo'ptimi? O'zlaringni ворота laringga ham gol uringlar, bo'ptimi? Urra, O'zbekistonga o'xshab futbol o'ynar ekanmiz, urra!